Sana kafsel eşitilmadı. 120 kilogramlik payıslarımızga. Bravo! Kategoriyası 120 kilogram. 120 kilogram. Поприветствуйте первого тяжеловеса в синий угол. Добро пожаловать, Машрабали Миролима. Video davom ettirishdan oldin O'zbekistonda eng ishonchli bookmaker Mosbet'ni tavsiya qilmoqchi edim. Mosbet orqali har qanday sport, boks, MMA, futbolda omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Mosbet ilovasi juda ham qulay va eng muhimi o'zbek tilida. Mosbet saytiga Uzcard orqali pul kirgizish va pul yechib olish umuman muammosiz va eng muhimi foizsiz. Shuningdek, Mosbet saytidan registratsiyadan hoziroq o'tsangiz, sizga 3 million so'mgacha bo'lgan bonus o'tkazib beriladi. Barcha aksiyalar va keshbeklar Omad silkasida qoldirilgan. Omad silkasini opisaniyada qoldirganmiz. Obязательно kiring va registratsiyadan o'ting. Magazinda narxlar yana ham arzonladi. Miroxtel 800 rubldan sotyapmiz. Saminova semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi, Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joy namozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joy namozlari ham juda kashsinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmondan odam sog'ligiga kerakli hamma narsamiz bor. Bemalol zakaz bersangiz bo'ladi. Вес брюзу 15 килограмм. Тренеры Ислам Задабаев, Нурбек Алиев. Он мастер спорта по ММА, по карате и по рукопашке. Профрекер Битта Жан, Битта Голова представляет спортивный клуб Нурбек Тим Казахстан Тарас Машрабали Миролима. Его соперник расстроил по 32 года. Рост 1,90 сантиметров, вес брюс 20 килограмм. Тренер Мойден Карате Собиров. Он мастер спорта международного класса по ММА и по рукопашке. Представляет спортивный клуб Мойден Тим Узбекистан Фархона. Расулдон Ферганский Тигр. Боец готов! Боец готов! Бой! Бой!
Третья жена веса. Победу одерживает боец, представляющий Мойден Тим Паргона. Расульджон Фергасский Тигр. Озорбоя. Sağ boyuna. Görüşkünce.